Emaklab keluvdim, 2 oyda o'zim yurib Ana, zo'r gap bo'ldi. Ha, to'rt oyoqda kelgan ekanlar, ya'ni aravada. Aravani man g'izillatib olib borganman. Mana, xolajon, limuzinda ketasiz deb olib borganman. Rahmat shularga shunchalik. Man kolyaskada keluvdim olib kelishganda. Лечение lar qanaqa oldingiz? Лечение lar zo'r oldim, o'z vaqtida, hamma narsasini vaqtida qilib berishdi. Vaqtida ukol, vaqtida dorilari, vrachlar ham vaqtida kirishdi. Vrachingizlardan ko'nglingiz to'ldimi? Yaxshi? Ko'nglimiz to'q, hammasi yaxshi. Dildora Rashidovaga mingdan ming rahmat. Dunyo turguncha tursinlar. Ha, mana qo'llarim, mana, ishlab turibdi, bu ko'tarilmasdi, umuman qimirlamasdi. Mana bunaqa olib, oyoq ishlamayapti. Oyoq ko'tarsang, mana, oyoqni ham ko'taraman. Koptok kerak, koptok. Koptokni ham tepaman, mana. Hamma yog'im Koptokni ham yaxshi. Tayyorda, mana, qo'llarini ham Hamma yog'im ko'tarib yaxshi. bemalol. Yaxshiman, zo'r bo'lib ketdim shu yerdan. Asuda klinikasi zo'r. Ana. Kelinglar hammanglar shu yerga, shifo topib ketasizlar. Bola, hech kim kasal bo'lmasin, iloyim. Kasal bo'lganlarni dardiga shifo bersin Alloh. Hammanglar вообще kelib shu yerdan shifolarni topib ketinglar mana. Manga o'xshab, iloyim. To'rt oyoqlab kelib, ikki oyoqlab chiqib ketdim shu yerdan, iloyim. Hammaligiga rahmat doktorlarga.